Meni ustimdan shikoyat qilib, anu parazit yuribdi. O'sha parazit haq qoldi o'zini xayolida. Uni oilasidan opasi bilan menejeri kelibdi uyimga, ancha bo'ldi unga. Opasi menga aytibdi, shuni qo'pol gapirib yuboribsiz dedi. Sizni o'rtog'ingiz aytganmi singari? Bu kishini o'rtog'i aytdi, qo'pol gapirib yubordi dedi. Opasi ham shunaqa deyapti menga, qo'pol gapirib yuboribsiz dedi. Siz g'alati ekan, g'alat emasmisiz dedi. Xotinlarning kiyimini kiyib olib, xotin chalishlik qilib yurgan ukangizni odobga chaqirish o'rniga meni qo'pol gapirding deysizmi? Yumshoq gapiraymi? Voy bechara parazitxon. Siz noto'g'ri ish qildingiz deyaymi? U qanaqa bo'ladi? Nimaga men birovning mezoniga tushishim kerak? Ha, ular o'sha mezonni talab qiladi. Fohisha o'zini mezonini talab qiladi. Fohisha bitta ro'molli qizni ozgina noto'g'ri qadamini ko'rib olsin, jar soladi butun dunyoga. Ana ro'molliklar deydi. O'sha parazitlar musulmonlarga tuhmat qiladi. Agar bitta xatoni ko'rib olsa, jar solyapti dunyoga. Butun dunyoga jar solyapti. Ularni qilayotgan ishi mutlaqo jirkanch ishlar. Ular qilayotgan ish insoniylikka to'g'ri kelmaydigan ish. Qonunni ruka chiqaradi menga. Bizni O'zbekistonning qonuni birodarlar, bizni milliy mentalitetimizga qarshi narsani qo'llab-quvvatlamaydi. Buni yaxshi bilib qo'yinglar. Hamma yaxshi biladi. LGBT masalasida ko'rdik davlatning irodasini, siyosiy irodasini. Men shunga bu davlat uchun jonimni fido qilsam arziydi dedim. Aytdim o'sha paytlarda. Nimaga? Haromxo'r, iflos, jirkanch odamlarga qarshi siyosiy irodadagi odamlar reaksiyasini bildirdi. Yo'q dedi. Amerika bosim qiladimi? Xavfsizlik hamkorlik Yevropa tashkiloti bosim qiladimi? Yo'q dedi. Biz LGBTga qarshimiz. Bizning millat uni qabul qilmaydi. Bu qahramonlik. Hozir bu kichkina joyda gapiryapmiz. Butun dunyoga o'zining restini qo'ydi. Chest, ya'ni o'zining chestini qo'ydi. O'zbekiston, ya'ni martlar mamlakati. Uchta to'rtta parazit chiqib olib shallaqilik qilsa, o'sha parazit. O masjidda kirib menga baqir-chaqir qilgan odamni tarafini olyapti. Qoyilmisiz? Kim bilanligini ko'rib qo'ying. Ko'rib-ko'ring, 2 yil ustimizdan tuhmat montajlarini qilib yurib, kelib masjidda baqir-chaqir qilsa, kimdir yoz bersa qamalib ketgan odam mendan ko'rib yuribdi. Ukasi nima ishlarni qilib yuribdi? Qo'limda ancha-muncha narsa bor. Vaqtim bo'lmayapti. Men har bittasidan qonuniy asosda hali javobini olaman. İnşallah onu hisobini ki men Allohning adolatiga iymon keltirganman. Qo'rqmayman bularni birortasidan. Umrimiz qanchaligini Alloh belgilaydi. Banda belgilaganda edi, bandani mulohaza qilsak bo'lardi. Qo'pol gapiradi. Nima qilay? Senga qo'pol eshitilyapti. Men qo'pol gapirgan joydan qoch, beroq o'tib olgin. U gap senga tegmaydi shunda. Sen to'g'ri yo'lga o'tib olgin. Bitta odam menga telefon qilyapti. Palonchodan telefoningizni oldim, xo'p. Shu kuyovimga nasihat qilib qo'ying. Buzilib ketyapti deydi. Ha, xo'p, nima qilyapti desam? Shu qizlariga ro'mol o'rattiryapti deydi. U odamga aytdim, men qiziqmisiz dedim. U kuyovingizga nima deyman? Qizlaringdan ro'molni yechib yubor deymanmi? Odamlar haqiqati shu birodarlar. O'zini oldida xohlagan haqiqati bo'lish kerak. Men aytamanki, yo'q, Allohning haqiqati ustun turadi hammasidan. Agar men noto'g'ri gapirgan bo'lsam, ko'rgansiz meni hayotimni ko'pchilik yaxshi biladi. Noto'g'ri joylarimga uzr so'ray olaman. Uni o'shani chaynashdi. O Yulduz Usmonova bilan bo'lgan hodisani. Hozir ham ba'zilar ya'ni boshqa gap topa olmasa shuni misol qiladi. Voy, men erkak kishiman. Aytgan gapimda turaman men. Men unga aytdim, agar tavba qilsa, uzr so'rasa, qo'pol gaplarim uchun uzr so'rab qo'yaman dedim. Deganman o'shani. Ko'ringlar qaytadan, ko'rgan hamma biladi uni. Keyin u chiqib uzr so'radi. Birorta odam guvohlik beradimi menga Yulduz Usmonova o'shandan keyin dindan gapirganiga? Yo'q, to'xtadi. Yulduz Usmonova mart ekan bu borada. Men buni misol keltirdim. Mahmud Abdulmo'mindan ko'ra mart Yulduz. Mahmud Abdulmo'min o'shaning uchun Atlas shiton deyapmiz uni. U va'da berdi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni hamma zonalarga kirib zonada yotgan mahkum bechoralarni azoblashga fatvo bergan dedi. Og'zidan chiqdi bu gap. Bunga dalil so'radik biz.
çıkıp özür sorgani yok. Özür birodarlar. Hata aytib yuboribman, hissiyotda desa kabul qilardik, uni mart ekansan derdik. Ular mart emas. Ularda rujulat yok. Ular sotilgan odamlar. Sotilgan, o'sha sotilgani uchun uzr so'ray olmaydi. Biz uzr so'ray olamiz, xatoimizni tan olamiz. Qo'pol gapirganim bu o'shanda. Eshak o'g'risidan pas sort odamsanlar degan edim. Deganmidim? Degan edim. Hech kim gapirmagan edi o'sha paytda. Katta rezonans bo'lib ketdi. Buni orqasidan meni odamlar mendan qahramon yasashdi. Men qahramon emasman, birodarlar. Menga qahramonlik kerak emas. Bu masalani to'xtatish kerak edi. To'xtatdik keyin chiqib. Yo'q dedik. Bo'ldi, u aytilgan masala amalga oshdi. Chiqdi, bo'ldi dedi. Dindan gapirmayman dedi. Bo'ldi, chiqib men ham qo'pol gapim uchun uzr dedim. O'sha uzr gapimni o'zida ham aytganman. Yana qaytadan chiqib dindan gapirsa, yana bundan qattiqini gapiraman deganman. Men uslub tanlar ekanman, qarshimda turgan odamni mulohazasini qilmayman. Mulohaza qachon qilinadi? Vaziyatga taqozo qilgan hodisaga qilinadi. Kimdandir qo'rqib, kimdandir umid qilib emas. Qo'pol gapirgan bo'lsam, aytaman har doim. Xato qilgan bo'lsam, xatolarim ko'p. Men bilan Alloh o'rtasida tavba eshigi ochiq. Meni siz kechirmaysiz, meni palonchi azoblamaydi, azobla olmaydi, kechira olmaydi. Meni Alloh kechiradi. Umidim bor. Tirikman hali, o'lim g'arg'arasi kelgani yo'q. İnşallah tavbalarımız devam ediyordu. İmanımız salamat ütüb alışımız gerek biraderler. Şu muhurlu. Kopallık, eğer uşa bir cayda bir meselanı yapırdım ben. Meselen değilik, aile meselesi de. Bir meselanı yapırsam, bir cemaat çıkıp alıp menge neme ki bizi yapır yapsız deydi. Namı yok, isim yok, mahalle yok, hiç neresi yok. Neme yapırdım sıhhak izdi. Ha falan ailede masalan er-xotin o'rtasidagi munosabatda falon dediniz ki deydi. Umumiy gapirdim buni, hamma gapirdim. Yo, bizda shunaqa da deydi. A siz to'g'rilaning. Agar sizda shunaqa bo'lsa, tavba qiling, o'ting to'g'ri yo'lga. Parazitni opasi aytadik, siz yumshoqroq gapiring deydi. Damino. Men yumshoq gapirmayman sallaga. To'g'rimi? To'g'ri. Biz ularga qattiq gapiramiz. Birodarlar,